Uyda Barselona haqida gapirish, Barselonani o'yinlarini ko'rish va Barselonani kiyimini kiyish taqiqlanadi. Tushundinglarmi, bachalar? Agar Barselona haqida gapirsanglar, urib o'ldiraman ikkovingni. Gol bo'libdi-da. Har qanday odam kelmayapti. Yo'q, kelmayaptilar. Qara, bu yerda tez hozir jerdilar. Sanlar Barselonani o'yinini ko'ryapsanlarmi? Hech o'ylamagandim, o'g'illarim o'zimga dushman bo'ladi deb. Sanlar Barsani o'yinini ko'radigan bo'ldinglarmi? Ha? Mani uyimda. Dada, Ha? tan oling, shu yil Barsa kuchli-ku. Ur o'tir. Hammasini urasanlar hozir. Hammasini o'rib, keyin kirasanlar uyga. Dada, hay nima alamingiz bizlardan olyapsiz? Real yutqizsa bizlarda emas-ku ayb. Hozir yana bir og'iz gapirsang, teshqorda kirpichlar ham toshsin. Dada, jahon chempionatiga ham oz vaqt qoldi. Keling, haqiqiy muxlislardek tayyorgarlik ko'ramiz. Yandex Go'dan kefsiz zakaz qilib, jahon chempionatiga repetitsiya qilamiz, dada. Bu Mbappe yoki Yamalni transferi emas. Bu KFC'ning muxlislar kombosi transferi. 17-maydan boshlab bu kombo rasman muxlislar jamoasiga qo'shildi. Shartnoma shunchalik zo'rki, 40% gacha chegirma. O'yinni yoqasiz, ilova orqali buyurtma berasiz va tez orada issiq KFC qanotchilari stolingizda bo'ladi. Shunday qilib jahon chempionatini ko'ramiz, dada. Dada, hozir hech bir gol uradi. Jim o'tir, jim ko'r. Gol!